Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan Muzaffar akamiz, ya'ni ikkinchi ishtirokchimizni strategiyalarini indikator ko'rinishiga keltirganmiz. Aynan shuni tushuntirib ko'rsatib berib o'tamiz. Bemalol tushunib olsalaringiz bo'ladi. Xo'p, birinchi bo'lib qisqacha men o'zim tushuntiraman, undan keyin akamiz o'zlari ham tushuntirib beradilar. Signallari aniq, ya'ni kirish nuqta aniq, chiqish nuqta aniq, hamma narsasi shaffof tarzda ko'rsatib beriladi. Xo'p, mana bu chiqib turgan narsalarni tushuntirib beraman. Logika bo'yicha o'zlari keyin tushuntirish beradilar. Xo'p, bu yoqda bizga signal oldindan, ya'ni bozorga kirish nuqtamiz oldindan belgilab beriladi. Ko'rayotgan bo'lsalaringiz, mana bu yoqda yaqinroq qilamiz mana. Buy stop turibdi. Ya'ni biz narx mana shu nuqtadan, ya'ni buy stop nuqtaga kelganda avtomatik buy stop qo'yib qo'yamiz bu yoqda va take stoplarni qo'yib qo'yamiz. Buni oldindan ko'rsatadi bizga bozorda. Buy stopga kelib narximiz tekkanda buy signali yonadi. Bu shunchaki bildirish uchun, atak biz oldindan buy stopni qo'yib qo'ygan bo'lishimiz kerak. Buy stopni qo'ygan vaqtimizda обязательно take va stoplarni ham qo'yib olishimiz kerak. Qo'yiladi, hamma narsa joylashtirilgandan keyin yo take profit yo stop loss bo'ladi. Birinchi take profit olgandan keyin har doimgidek qolgan сделкаlarimiz bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi take profitgacha kutaydigan bo'lsak, uje qolgan сделкаlarni biz stop lossini olib bezubitkaga keltirib qo'yamiz. Ya'ni bezubitka qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Undan keyin mana ikkinchi take profitni ham olgan hozirgi signal bo'yicha. Xo'p, aningda bitta o'zingiz tushuntirib bersangiz, aka. Qo'shimcha yana. Bunda qo'shimcha aytiladigan yana narsalardan asosiylardan bu qancha katta taymda agar ishlatilsa, shuncha effekti oshadi. Kichik taymda ishlatsa bo'ladi, kichik taymda ham xuddi shu logika bilan, xuddi shu strategiya bilan ishlaydi. Faqat farqi bunda ozgina tajribali bo'lish kerak, ya'ni riskni nazorat qilish kerak. Sababi bir kunda bir nechta bitim ochiladi. Shunda riskni qochirmaslik kerak bo'ladi. Xo'p, yana aytadiganlarimizdan bunda e'tiborli joyi gap bilan ochiladigan joylarni asosiy e'tibor qaratish kerak. Ya'ni kun gap qachon bo'ladi? Gap o'zi odatda kun ochilganda, hafta ochilganda bo'ladi, ya'ni kunning boshida bo'ladi. Shuning uchun o'shanaqa vaqtlarda birozgina o'tkazib yuborgan yaxshi. O'sha vaqtdagi signallarga kirish kerak emas, chunki haqiqatan spread katta bo'ladi, shumli holat, volatilni holat, noaniq holat bo'ladi. Kirmasdan o'tkazib yuborish kerak. Shunaqa. Endi time framelar bo'yicha asosiy ishlanadigan time framelari qaysi time framelar? Asosiy H1 va undan yuqori timelarda ishlatiladi, lekin M15 da ham ishlatsa yaxshi effekt beradi. M15 da ham yaxshi ishlaydi. Biza undan tashqari bunga hozir parametr qismini ham ochib ko'rsataman. Filtrlar qo'shganmiz, ya'ni trend filtri, volume filtrlar bu. Bu volume filtrini ortiqcha nima deydi, aytib o'tirmayman, chunki akamiz o'zlarining logikalari bor bu yoqda. U indikatorning ichida bor, ishlaydi, aktivni. Qanaqa tushuntirgan bo'lsalar, o'zlari bozorni qanaqa ko'rsalar, indikator ham xuddi shunaqa tartibda bozorni ko'radi. Undan tashqari trend filtri, ya'ni EMAni biz foydalanganmiz, 200 EMAdan trendni aniqlash uchun. Mana hozir shularni o'chirdim. Endi signallarni ko'rsalaringiz bo'ladi. Ya'ni qanchalik darajada signal ko'payadi. E'tibor bering, impulslarni qanaqa ushlaydi, signallarni. Juda ham zo'r, idealni chotki ishlab beradi. Win rate'ini biz o'zimiz tekshirib chiqdik. Undan tashqari akamiz o'zlari ham 1 yilcha bo'ladi, adashmasam. 1 yildan ham oshib qo'ysa kerak o'sha. 1 yillik. Shu aynan shu strategiya. Aynan shu strategiyani o'zi bilan 1 yildan buyon real shotlarda ishlab keladi. Uni statistikalarini bizga ko'rsatganlar. Hammasi bor. Haqiqatan ham win rate bor sistema. Asosiysi risk managementga amal qilsa, riskga e'tibor berish kerak. Amal qilsa agar hech qanaqangi slif bo'lmaydi. Chisti 1 yildan buyon o'zlarining tajribalaridan o'tgan narsa, hech qanaqangi slif bo'lmaydi, xudo xolasa. Asosiysi risk bilan kiriladi, ya'ni risk hisoblashni menimcha hamma bilsa kerak. Stopga nisbatan balansni qanchadir foiz risk qilinadi va lot bizga aniq bo'ladi, o'sha lotni ochishimiz kerak. Katta lotlarni ochib yoki xayolimizga kelgan lot bilan ochadigan bo'lsak, uje effekt bo'lmaydi unda. Keyin yana bir narsasi bor, buni filtrlar masalasi. Hozir mana filtrlarni o'chirdim, ko'rdingizlar qanaqangi shumli bo'lib qoladi grafik. Juda ham ko'p signal bo'ladi. Bu narsani filtrlash uchun volume filtri bor. Akamiz o'zlarining filtrlari bu. Buni qo'shib ishlatsalar ham bo'ladi. Plus yana bitta yanada signallari kuchliroq bo'lsin, chunki men ko'p kirmoqchi emasman kuniga. Aniq chotki signallarga kirmoqchiman desalaringiz, mana bu ikkita filtrni yoqib qo'yasizlar, ya'ni volume filtr bilan EMA filtrini yoqsalaringiz bo'ldi. EMAning vazifasi po trendimi
analiz qilib trend bo'yicha signal beradi. Mana bu holatni ko'radigan bo'lsalaringiz, polniy trendimiz nima? EMA bo'yicha pastda turibmiz, ya'ni down trendda biza va mana faqat sell signallar. Sell juda ham ideal ishlab beradi. Win rate 70-75% chiqadi. Ana endi trendimiz buyga o'zgargan. Agar strategiya bo'yicha analiz keladigan bo'lsa, o'zi biza bemalol buy signallarini olib ishlasak bo'ladi. Time frame masalasi 4 soatlik daylik time framelarda ham ishlatsalar bo'ladi. Win rate kuchaysa kuchayadiki, lekin kamaymaydi. Chunki strategiyani o'zi kattaroq 1 soatdan yuqori 1 soatlik time framelar uchun moslashtirilgan. Asosan o'zi ham menimcha 1 soatlikda ishlagan. 1 soatlikda ishlatganman. Asosan 1 soatlikda ishlangan, lekin mana indikator qilganimizdan keyin o'zi ham aytdingiz-ku, 1 minutliklarga o'tib ko'rdik. Ungacha ham 1 minutlikka o'tib ko'rmaganlar biror marta. 1 minutlikka o'tib ko'rdik. 1 minutlikda ham to'g'risi dahshat ishlayapti. Men 5 ketdim, ishlashiga juda ham zo'r mana. Oxirgi 1 minutlik signallarni o'zlaringiz ham ko'rib baho bersalaringiz bo'ladi. Qanaqa ishlab bergan. Hammasi joy-joyida, take stoplar aniq. Shunchaki sizdan talab qilinadigan narsa risk bilan kiring, bo'ldi. Silif qilmaysiz. Stop bor, stop yo'q emas. Mana bu yoqda stop holatlarini ham ko'rib chiqamiz hozir sizlar bilan. Stop bor, stop yo'q emas. Mana bu holatni ko'radigan bo'lsalaringiz, mana shu holatda mana buy stop narx nima qildi? Keldi, buy stopimizni oldi va pastga qarab ketib qoldi. Tekkacha bormadi. Pastga qarab ketib qoldi va shu bilan trend o'zgarib ketib qoldi bizda. Mana shu holatda nima bo'ladi? Biza mana bu joydan mana stop loss olamiz. Xo'p, stop loss olganimizdan keyin hech narsa yo'qotmadik. Shunchaki ozgina zarar bo'ldi. Va keyingi uje bizani nimalarimiz bu narsani albatta qoplab beradi. Ya'ni signallarimiz. Chunki keyingisida umuman bitta stopdan keyin e'tibor bering, nashta take profit bo'lgan. Biror marta stop loss bo'lmagan mana shu joylarida, hammasi take profit bilan yopilingan. Xo'p, ana endi bu yoqdagi holatlarni ham ko'ramiz hozir. Ya'ni buy signalimiz mana bu yoqda ham bu уже katta движениeni ushlagan, e'tibor bering. Har doim kichkina emas, ya'ni shunaqa moment keladi, dalgasrochni ushlash imkoniyati bo'ladi. Mana bu joyda mana shu yoqdan buy stopni qo'yib qo'yganimizda narx impuls bilan ketdi va obratni buy stopimiz aktivlashdi. Stopimiz, конечно, katta bo'ladi o'sha bu holatda, lekin take ham, foyda ham ya'ni shunga yarasha. Mana birinchi take profit turib, keyin ketib qolgan pastga qarab. Birinchi take profit olingandan keyin обязательно bez ubitga qilinadi qolgan orderlar. Mana bu ikkinchi take profit. Xo'p, yana nima qolib ketdi aka? Menimcha hammasini aytib bo'lgan. Menimcha hammasi bo'ldi. Asosiysi risk amal qiling, xudo xolasa hech qanaqangi siliflar bo'lmaydi, stabil bemalol akamizga o'xshab daromad qilish imkoniyati bo'ladi sizlarda. Yana kimdadir qanaqadir savollar bo'lsa yoki qo'shimcha tushunmagan joylari bo'lsa, bemalol tortinmasdan murojaat qilinglar. Keyin yana bir narsa, hamma signalni ham ushlash kerak emas. Ya'ni siz bitta bir kunda plan qiling, qanchadir foyda maqsad qiling, o'sha foydani ishlab bo'lib bozordan chiqib keting. Siz hammasini ushlayman deb ko'z ochlik qilmang. Chunki fizически успеть qilmaysiz birinchidan u narsaga. Ikkinchidan xato qilishingizga sabab bo'lishi mumkin. Chunki siz kechqurun ham uxlamasdan signalni ola olmaysiz-ku. Raz agar unaqa qiladigan bo'lsangiz, uje chista o'tirib, bir hafta uxlamasdan ishlashingiz kerak. Mayli kechki vaqtdagi rejimni olib tashlab bo'lsa ham 1 minutlik time frame yoki 5 minutlikka o'tib olib, faqat scalping qilib turish kerak. Bu narsa juda qiyin va nagruzka, har doim ham qila olmaysiz. Ya'ni disiplina, fokus yo'qoladi. Shuning uchun ham aniq signallarga o'sha 1 soatlik time framedagiga ishlatib chotki natija qilsalaringiz bo'ladi. Scalping qilmoqchi bo'lganlar bemalol sinab ko'ring. Farqi yo'q uni. Har qanaqasiga ishlatib ko'ring va o'zingizga ma'qul keladigan, sizning xarakteringizga tushadigan holatda time frameda tanlab ishlating. Mana shu narsa. Keyin instrumentni, qaysi instrumentda ishlaydi deganda, bu xohlagan instrumentda ishlayveradi. Da, любой valyuta farqi yo'q. U aynan tilla uchun emas bu. Da. Xohlagan instrumentga tushadi. Kriptovalyutalar, valyutalar, ya'ni euro USD shunga o'xshagan. Hammasiga tushadi, hammasiga tushadi. Neft, masalan, neft bilan ham ishlaydiganlar bor, chunki neftda любой valyutaga qo'yasizlar, bez problem ishlab ketaveradi hammasi. Muammosiz. O'sha uchun ko'ringlar, xullas, u yog'ini o'zlaringiz ishlatib ko'rasizlar. Keyin yana qanaqadir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa bemalol murojaat qilinglar. Qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Oxirida bir narsani aytib o'tmoqchiman. Akamiz strategiyalarini berdilar tekinga. Men degan o'sha trading kurslaringizda yo'q bunaqa strategiya. Javob bu narsaga. Win rate'ini ulardan so'rasalar ko'rsatib bera olmaydi, lekin bu kishida turibdi pafat.
men o'zim ko'rdim, yoqdi, tanlanni va yasalni. Va biza bu narsaga mehnat qilib birgalikda shu narsani yasab sizlarga mutlaqo tekinga beryapmiz. Shuning uchun ham bu narsani qadrlaysizlar degan umidda biza va rahmat aytamiz bu kishiga ham. Sizlarga ham rahmat. Ana endi bo'lsa, bundan buyog'iga faqat podдержка qilinglar va tizim bilan ishlatinglar. Xudo xolasa foydaga chiqib ketasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.